Операторство. 2026 год, 31 июля. Мой сыночек из Казахстана очень рад с эффектом лечения, поэтому хочет нам подарить вот казахстанский ноутбук. Видите, да? Hop. Ne deysan, qozoqcha so'zlaysanmi? Qani yo ruscha gapirasanmi? Qaysi tilda so'zlaysan? Qozoqcha qani gapirib menga berchi bo'lmasa? Sizga rahmat. Ha. Daftarni ber. Mana, ber otasi. Rahmat katta senga, rahmat. Alloh qo'llasin. Shoshma, shoshma, rasmga tushamiz. Qozog'istonlik mana shunday zabardast yigitlar eng kamida To'qayev bo'lsin. Rahmat. Buni men o'zimni shaxsiy nimamda ishlataman. Ish faoliyatim. Keyin bitta rasmga tushib qo'yaylik. Mana shunday. Effekti yaxshi. Nechinchi kelishinglar? Который раз? Kelyapmiz. 2 yildan beri. Kelgan paytda kelyapmiz. Hozir holati yaxshi. 2,5 oydan. Yarim. 8 oyda kelibmiz. 8 oy. Effekti zo'r. Zo'r. Boshqa joylarda ham davolanganmidingiz? Ha, davolanganmiz. Ha. Ha. Effekti Toshkentda davolanganmiz. Doktorni nomini. Ha, nimaga? Больница larda ham nomi. Ha, aytmayman. Toshkentda davolandingiz, ha. И Qozog'istonda davolandingiz. Qozog'iston butun joyga ketdim. Ha, bo'ldi. Bu yoqqa anaqa- Rahmat bola. Bo'ldi. Alloh shifo bersin. Hammanglarga shunaqa yaxshi yuqori natija uchun. Ha? Rahmat.